Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari, qo'y ishqibozlari, bunaqa to'xli ishqibozlari. Hurmatli obunachilar, syomkalarimizni Namangan viloyati, Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'idan boshladik mana. Qo'ylarning liderlaridan, yarichkalaridan boshladik, xudo xolasa. Videoni oxirigacha ko'ringlar, xudo xolasa zo'rlari chiqaraman. Hurmatli obunachilar, mana biz syomkalarimizda 2026-yil 9-yanvar haftani juma kuni. Hammalaringga juma ayyomlari muborak bo'lsin deya syomkalarimizni Murodjonning xonadonida boshladik. Murodjon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Abrarbek, yaxshi oldingizmi? Yaxshi, rahmat. Siz? Assalomu alaykum. Abrarbek, xudo xolasa bugun bugunga qanaqalari bor? Murodjon, bugunga necha partiya bor? Xudo xolasa 3 partiya qo'y chiqaramiz. 3 partiya. Videoda o'tkazolmasdan oxirigacha ko'rib turishadi. Xudo xolasa birinchi partiyaga to'xlilar, to'xlilar. Ikkinchi partiyaga qoni toza arashan qo'chqorlarimiz bor. Ha, hammasidan bor. Bo'g'ozlaridan ham bormi? Bo'g'oz, naq bo'g'ozlar, bir xilda qo'yilgan bo'g'ozlar ham bor. Bo'ldi gap. Narxlar qanaqa? Sinadim narxlar, Murodjon. Faqat like bossin, bo'ldi. Bo'ldi gap. Mana mana obunachilar, to'xlilarni zo'rlari ekan mana. Juda yosh variantlar. Simjun variantlari ekan, ha, Murodjon? Hammasi chiroyli bo'ldi. Mana qarang, tumorlari ham bor ekan. Egizagi bormi Murodjon bu yerda? Egizagi ham bo'lishi mumkin. Lekin hammasi birga yurgan, deng. Mana bir qator obunachilar ko'raver, hammasi razrezi kelishgan. Shu yuraversin Murodjon, yuraversin pastga. Bir qator ko'raverasizlar, hurmatli obunachilar. Mana. Murodjon, bu yosh o'yinlari qanaqa? Qo'zishkilik hammasi, ha? Hali yosh, bular bir 6-7 oylik atrofida, birodar. 7 oylik atrofi. Qarang. Bu polvon ekan mana bular, ha? Shunday, hammasi chiroyli. Simjun variant, o'z yungi to'kiladigan variantlari shekilli. Xudo xolasa yaqinda bahorga chiqib bir to'lov oladi hammasi. Bahorga chiqib, to'lab yozga qo'chqor qo'shib qo'ysalaring, mana xudo xolasa yanagi yildan keyin bolani olishaverasizlar. Xudo xolasa bunga mos qoni toza qo'chqorlarimiz ham bor. Oxirigacha ko'rib tursin, hozir chiqarib beramiz. Narxlar sindirib berasiz, xudo xolasa mana. Hurmatli obunachilar, razrizlarni qarang, buni hammasi chiroyli to'xli so'loqlar ekan. Baldoqlari bor ekan bitta ikkitasini mana. Mana bu qani quloqning uzunligini. Zo'rlari ekan, lekin to'shlari kelishgan simjun variantlari ekan. Abrarbek, xudo xolasa bu qo'ylarimiz Qirsondan kelgan. Sirqalarni ko'rdingiz. Yebishlari bir hafta sinovdan o'tdi Abrarbek. Bir hafta o'tgan. Xudo xolasa bitta obunachimizga beramiz. Bir hafta sinov olishaveradi bemalol. Qo'ylarni ko'rsating, mana qo'ylarni. Mana. Yuzlarini ko'rsating, yuzlari tiniq. Kasal kusar yo'q Abrarbek. Mana busi lekin zo'r ekan, lekin. Hammasi zo'r Abrarbek. Bo'ylari nechiga berasiz bularni? Buni bo'ylarini Abrarbek 75. 75. Minusi bo'lishi mumkin, plusi ham bor Abrarbek. 75 plusi ham bor, minusi ham bor. 70 plusga beraman Abrarbek. 70 plusga. Lekin 70 dan kam emas, ha? Kam emas, lekin kam emas, ha. Ha, bo'ldi. Lekin yarchkalari ekan. Bir ularga ularga bonus mana. Mana bular lekin simjun variantlari ekan, haqiqat hammasi bir-biridan chiroyli. Yuzlarini qarang. Mana ikkalasi ekiz emasmi? Qarang, bir xil ekan. Shunga o'xshash lekin. Gap yo'q lekin. Zo'rlaridan kelibdi. Tuyoqlarni ko'rsating, tuyoqlarni. Tuyoqlari hammasi mana, hammasi zo'r. Mana. Stakan tuyoqlar ekan, hammasi mana sinnoq o'sib ketmagan mana. Qashqasi ham bor ekan menda bitta. Mana. Murodjon, buni maqtayapsiz, narxi qanaqa? Sinadim narxi? Narxi sindirib beramiz, Abrarbek. Zo'r qilib, narxlarni zo'r qilib chiqarib beramiz. Qanchadan berasiz obunachilarimizga? Sizga endi kanalimiz rivoji uchun Abrarbek endi narx yo'lda qilib beramiz Abrarbek. Chiqib arashalar, yoshlar kelib qoldi, 5 ta qo'ymaysizmi? Yo'q, 5 ta berasiz. 5 pastga tushadi? Undan ancha pastda bo'ladi. Abrarbek, bir joyga olishsin. Bir joyga. Ha, bir joyga olishsin, mazza qilishsin. Uzoq yillar boqaman degan obunachimizga bir qora qo'y Abrarbek. Oldi qochdi gap kerak yo'q. 4 700 ming so'mdan berishsin, vodiy bo'ylab Toshkentgacha yetkazib beraman o'zi. O'zbekiston bo'ylab ham bormi? Ha, O'zbekiston bo'ylab ham bor. Voqeaga endi kelishilgan holatda Abrarbek. Bo'ldi, gap yo'q mana. Toshkentgacha deganim besplатный yergacha. Hurmatli obunachilar, mana qarang, qo'ylar bir qator ko'ringlar. 4 700 mingdan dedilar. Hop, narx sindiramiz, xudo xolasa. Endi aytganiga sotmaydi Murodjon, aytganini sotmaysiz. Buni xayrini qilib berasizmi? Xayri bo'ladi Abrarbek. Xayrini. Telefon qilib Abrarbek. Telefon qilishsa, 6 ta ekan son, ha? Qo'ylaring yo'qdi deyilsa, Qanchadan xayr qilib berasiz? Bitta ko'rdim. Abror Uz kanalida ko'rdim, Abror Uz kanalida ko'rdim sizni, Murodjon. Shu qo'ylarni menga yoqib qoldi. Olaman hammasini deyishsa, 100'dan 600 ming tushib beraman. 600 ming tushib berar ekan. Murodjon, buni gapni bitta qisqa qilaylik. Hammasiga $100 tushib bering. Tekis $100. 1 million 200 ming bo'lyapti. Namanganda 1 million 200 ming bo'lyapti. $100 tekis tushib bering mana. 4 million 500 mingdan bo'ladi. Bir olishadimi? Hammasini yoqtirib olishadi, xudo xolasa. Bitta cho'zilib ketmasin, bo'pti. Hammasiga 4 million 500 mingdan. Shunda berilsin, barakasini bersin mana. 4 million 500 mingdan mana. Qara, o'zi pashti qo'y bo'lib qolgan. Xudo hurmatli obunachilar, mana zo'rlari ekan. Telefon qilishsa qarang. Yana ozgina xayr ham qilib berasizmi? 4 million 500 dan dedik. Sunnatiga. Bir joyga olgan odamga yana xayrni qilib beraman. Bo'ldi gap. Bir joyga olishsa, bir joyga olishsa, tanlab olishga ozgina unda 100 ming, 200 ming plyus minus bo'lib qoladi. Bo'ldi gap yo'q mana. Hurmatli obunachilar, telefon qilasizlar, ishlar bitadi. Keyingi partiyalarimizga o'tamiz. Videoda oxirigacha ko'rib turinglar. Biz ikkinchi partiyaga o'tamiz. Mana ikkinchi partiyaga qo'chqor ekan, xudo xolasa. Abrorbek, men sizga aytgan qon toza, zotga boqadigan aka-ukalarimizga zo'rdan keldi. Arashan-da bular, arashan tozasi mana. Qo'ylar mana. Quloqlari uzun, ranglari lekin hammasi simjun variant. Mana ikkalasi ekizak emasmi, Murodjon? Bir xil ekan, ammo hammasi bir xil. Bir xil mana. Quloqlari. Quloqlarini qarang, Abrorbek, quloqlarini qarang. Quloqlari butun. Mana. Hammasi bir qator ko'raverasizlar. Bu yoqqa haydangchi, Murodjon. Shu uzoqroqdan mana. Mana haydavering, haydavering, lekin zo'r ko'rinar ekan uzoqda. Mana. Hurmatli obunachilar, bir qator ko'rasizlar. Mana. Voh. Dumbarazlar hammasi kelishgan. Chiroyli. Lekin tish tikavada saqlayotgan shekilli buni, Murodjon. Yosh qo'zi Abrorbek. 7 oylik atrofida. Olishsin, 7 oylik atrofi. Boqsin, qo'ylarga xotirjam qo'shaveradigan bo'ladi. Gap yo'q, lekin simjun variantlari ekan. Yungi yo'q, pashti. Yungi yo'q umuman. Lekin gap yo'q, lekin tushlari, oyoqlari baquvvat. Stakan tuyoqlardan ekanda hammasi. Bir xil. Mana bir xilidan. Qo'ydi, tozalari chiqibdi bugunga, xudo xolasa. Men aytgan tozalar mana mana shu Abrorbek. Murodjon, buni bo'ylari qanaqa? Bir 80 oshiq bormi? Bu 75 ga olishaveradi Abrorbek. 75? Bitta o'lchab o'raylayman, 75 dan oshiq chiqsa kerak. Qani bitta o'lchaylik, bittani ushlab. Xo'p. Abrorbek. Ana to'g'ri qo'yapsiz. Yerdan balandligi. Yerdan balandligi mana. Chiqqaniga o'zini mana 75 dan yiroq oshiq chiqyapti. 80 chiqdi. 75 plyusga olishaversin. Bo'ldi, gap yo'q. 75 plyus. Quloqlari-chi, quloqlari. 80 chiqyaptimi? Qulog'ini ham quloqlari metr ham siradi mana. Qulog'ini ham bitta o'lchangchi. Abrorbek, mana bo'lingan joyi mana quloqni. Mana. Ushladim. Hurmatli obunachilar, mana. 5.20 chiqyapti. 5.20 mana bo'lingan joyi Abrorbek mana. Bo'ldi mana. 19 oshiq ekan, ha. 19 ga olishaversin. Mana. Sizni ham kelishgan. Endi to'nini ko'rsating. To'nini ko'rsating. Simjun mana. To'nini ko'rsating. Yiltir ekan. To'shlarini ko'rsating Abrorbek. To'shlari mana. Hammasi chiroyli. Hammasi bir-biridan chiroyli. Yuzdan ko'rsating, oppoq quloq tashlab turibdi. Hammasi bir xil bo'ldi. Mana buni qarang, orqalarini. Sizni ham kelishgan. Lekin zo'rlari ekan, ha. Birinchi partiyaga mos ekan bular ham. Qon toza. Yarchkalariga. Toza arashanlar. Arashan, arashan poroda mana toza. Abrorbek, Murodjon, qo'chqorlari zo'r ekan. Arashan qo'chqorlar. Buni narxi qanaqa? Abrorbek, oldi qochdi gap kerak yo'q. Bir joy olishsin 5 million 600 mingdan olishsin. 5 million 600 dan. 5 million 600 dan olishsin. Mana kim oldi 5 million 600 dan mana. Qo'chqorlar, arashan variantlari. Xohlasa bir joy olishsa xayrini ham qilib beraman. Xayrini qilib berasiz. Xayrini qilib beraman. Murodjon, menga bitta kerak yo ikkita kerak deysa qanaqa? Xayrini qilib berasizmi? Ha, uni ham qilib beramiz Abrorbek. Lekin qarang, optimiga olishsa, 3 ta olishsa, qanchadan qilib berasiz? 3 ta. Qarang, xayrini aytaymi? Ha. Xayrimni aytayman. Mayli, oldi qochdi kerak yo'q. Tanlab olishsin. Ha. 55 ta bersin. Ha. 5 million 500 dan. Agar uchalasi bir joyga kelsa 5 million 400 dan mayli ketaveradi. Mana hurmatli obunachilar, 5 million 400 ming so'mdan bir joyga olishsa mana 5 million 400 dan. Bitta olaman deyishsa, unda 5 million 500 ming bo'ladi. Abrorbek, undan boshqa so'rash kerak yo'q. Chunki qo'ylar ko'rdingiz, o'lchab bo'ylarigacha hamma yo'q o'lchab berdik. Hamma yo'q kelgan, yungi kelgan. Yungi toza mana, simi bo'ldi mana. Mana kavush qatab turibdi. Kasal unaqa emas, kasal kuchal emas. Qulog'ini ko'rdingiz, 19 plyus. Bo'ylarini ko'rdingiz, hamma yo'g'ini mana oyoqlarini ko'rsating. Yosh variantda 7 oylik atrofida. Olishsin, maza qilishsin. Murojaat telefon qilishadi. Qo'ylar yoqdi, qo'chqorlar, arashalar hammasi yoqdi. Men boqaman, yoshlikdan parvarish qilaman deyishadi. Telefon qilishadi, ozgina sunnatga o'tib berasizmi yana? Men telefon qilaman. Optim olganga. Ishini, ha, ishini qilamiz. Faqat optim olganga yana ikki xayr. Optim olganga mana xayr qilib beraman deyishadi. Bir qator ko'raverasizlar. Lekin qo'chqorlar zo'r ekan lekin. Men havas qildim, mana qanaqa. Kavakdagi qo'chqorlar biror berdi. Quloqlari uzun ekan lekin, ha? Quloqlari uzun. Masalan, hurmatli obunachilar, biz keyingi partiyaga o'tamiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Bo'g'ozlari bor, xudo xohlasa. Bo'g'ozlari bor, xudo xohlasa, naq bo'g'ozlari. Akalar, so'nggi partiyamizga mana bo'g'ozlaridan kelibdi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, bu qo'ylar bir haftaga borib bo'lmaydi, tug'dan qo'ylar ham. Mana. Yelinlar ko'rsatdi. Yelinlar osilib qolibdi, ama. Mana shunisi yaqin ekan-a? Shunday. Yo'q, yana bor, Abrorbek. Egizakchi emasmi? Hammasi bo'g'oz, Abrorbek. Egizakchi emasmi? Xudo xohlasa. Egizakchi bo'lsa, obunachilarimizga omad, Abrorbek. Haqiqatan ham, ha? Endi qornida nima borligini biz bilmaymiz-ku. Ha, to'g'ri. Qo'chqorimiz sog'lig'ini uni ham bilmaymiz. Soni nechta? Murodjon bu yerda. Xudo xohlasa bu yerda 6 bosh ekan bu yerda. 6 boshmi, 7 boshmi? 7 ta ekan soni, ha? 7 ta ekan. Soni nechtaligini ham bilmas ekansiz. 7 bosh bu yerda. Lekin qo'ylar gigant ekan hammasi mana. Bir qator ko'raverasizlar. Mana kashtanlar. Hamma turidan bor, Abrorbek. Hammasidan bor. Mana bu kashtan. Hurmatli obunachilar, zo'rlari kelibdi. Xudo xohlasa buni ham yeb ishlasini o'tgan, xudo xohlasa. Sinovdan o'tgan. Yoshlari qanaqa buni? Nechinchi qoringa bo'g'oz? Abrorbek, xudo xohlasa bular ikkinchi, uchinchi qoringa bo'g'oz. Ikkinchi, uchinchi qoringa bo'g'oz. Mana kashtasini, kashtanini bitta ushlab ko'ringchi. Ko'rsatingchi obunachilarimizga. Orqada qolib ketyapti, narigi. Ana shunisi. Bitta ko'raylikchi, mana yelinlar. Yelimini ko'rsating oldin. Qani? Bachaga to'lib yotibdi, qarang. Gap yo'q lekin. Mana qo'limni ko'rsating. Qo'l kirib ketgani yo'q. Semiz qo'y. Bo'ylar nechiga beramiz? 85 atrof chiqadi. 85 atrofida. 85 ga. Plyusi ham bor, mana. Hurmatli obunachilar, qo'ylar juda charchagan, bir joyga yig'ib bo'lmayapti mana. Bir qator ko'raverasizlar. Bo'ylar 85 plyus minusga beraman deyaptilar. Mana bular yaqin mana. Abrorbek bir haftada tug'adi, xudo xohlasa. Bir haftada xudo xohlasa yaxshi niyat qilib turibmiz deyaptilar. Xudo xohlasa. Mana. Bitta obunachimiz olishsin shuni. Maza qilishsin. Murodjon, buni videoni so'ngida mana bo'g'ozlarini qo'yibsiz. Buni narxini necha pul deymiz endi? Hozir qarang, video olyapmiz, bilyapmiz, narxlar baland bo'lib ketgan. Avval bozorda ham ina bola qo'y o'zi 8 million. 8 million ustida chiqyapti-da. Olishsin, ichida qonida bonusi bilan boradi. Bonusi bilan. Xudo xohlasa, mehr berib baqsin, tug'adi xudo xohlasa. Obunachilar qarang, yelin qarang, o'zi pashti. Mana shu tug'adigan ahvolga kelib qolibdi. Qornini qarang. U qorni ham qimirlayapti. Mana. Qorni ham qimirlab, bolasi qimirlayapti. Bir qator ko'raverasizlar. Ikkinchi, uchinchi qoringa bo'g'oz. Shunday. Hammasi kashtanidan bor ekan, arashandan bor, oqidan bor ekan, qorasidan ham bor ekan. Mana bular unga to'kiladigan varianti, mana bular o'zi xudo xohlasa yozg'a chiqib yiltir bo'lib mana o'zi tagidan yiltirashni boshlabdi mana. Hammasi tik dumba ekan-a. Shunday, osilib ketgani yo'q. Hammasi. Narxini ayting, Murodjon, buni narxini. Hamma gap narxida. Yengilroq 6 dan baland emasmi, Murodjon? Yo'q, yo'q, biz 6 dan baland qo'ymaymiz. Aytyapman-a. Tuqsin. Tuqsin. 8 millionga, 9 millionga sotishsin. Bo'ldi, gap yo'q. Obunachilar mana shu 7 ta qo'yni olishsin, keyingi yil xudo xohlasa 14 ta bo'ladi. Balki egizakchalar chiqib undan ham ko'p bo'ladi. Xudo xohlasa. Yaxshi niyat qilib mana olaverasizlar. To'shlarini qarang, buni to'shlarini. Nima deyapti? Buni to'shlar oyoqlar baquvvatligi mana yaqin sal yaqinlashib ko'rsatyapman. O'zini holiga mana qaytarib qo'yaman mana. Narxini ayting endi, Murodjon. Oldi qochdi gap kerak yo'q. Ha. Video cho'zilmasin. Ha. 5 million 600 ming so'mdan berishsa bir joyga ketaveradi. 5 million 600 dan. 5 million 600 dan. Barcha soni 7 ta. 5 million 600 dan joyga. deyapsiz. Qarang. Xayrini qilib berasizmi? Qayerda qilib beraman? Dangal, qanchadan o'tib berasiz? 100 100 demangda 200 200 dan o'tingchi. Dangal dangal o'ting. Mayli, siz lafzingizni oldim. 200 ming 100 mingdan bo'pti. Kam berishaversin mana. Bo'ldi, Hammasi. hurmatli obunachilar mana 5 1 million million 400 400 ming oladimi o'shanda? 1 million 400 ming Ha. tushib bergan bo'lamanmi? Shunaqa. 1 million 400. Hurmatli obunachilar mana 1 million 400 ming tushib beryaptilar. Bitta gapimga mana. Kim oldi 5 million 400 ming so'mdan? qarang, Bo'g'oz qayda beryapti hozir? Xo'p, bo'g'oz. Bunday bo'g'oz bergan yo'q. Abror He. shoshilib olishsin. He. Soni cheklangan Abrorbek. So'rayotgan odamlar juda ko'p. Sotilib ketib Lekin qolishi mumkin. narx sindi shu bugungi Ha, Xudo narx xolasa. Murojaat yana bitta gapiraman. Gapimni olyapsiz, yana bitta gapirib qo'lni bering. Telefon qilishadi. Ha. Yana o'tib berasiz. Yaxshi narx bo'ldi-yu. Yana o'tib berasiz. Bo'p, Hisobini 8 qarang. million sotishadi. Bitta gapiraman. Ha. Olsangiz mana. Qo'ylar yoqdi menga ham, Ha. qo'ylar zo'r ekan. Yana 50-50 ta o'ting bo'ldi baraka. Lekin bir joyga olishsin Abrorbek. Bir joyga. Bir joyga olishsin, lekin telefon qilib turib, yana xayri bormi deb so'rashmasin. Bo'ldi. Mana shu bir joyga olishsin, mana mayli, siz gapingizni oldim. 5 million 350 dan bo'ladi. Shunday. Bo'ldi. Ketaversin. Barakasini bersin Olishsin, mana. maza qilsin. Xudo xolasa mana 5 million 350 mingdan mana. Bo'ylar lekin zo'r. Mana hammasi lekin baland ekan a bo'yi hammasidan. Abrorbek bu yerda 85 85 plyuslari ham bor, deyapsiz, bu Abrorbek. 90 ga yaqin. 90 ga yaqin ham bor. Kichkina narsa emas, Abrorbek, Bo'ldi, katta gap yo'q katta lekin. qo'y kichkina ko'rinadi telefonda. To'shlarini qarang, buni toshlarini chiqib yotibdi mana. Bunaqa qari Ko'ramiz qo'ylar deysa, emas. Lakasi ham tashlab yuraman. Lakasi ham Bemalol tash- ko'rishadi. Yeb ishlari o'sha bir Lekin- hafta. Lekin obunachilar shoshilinglar. Lekin Ha, arzon hozir- bo'ldi lekin hozir narxi. Bo'g'ozga talab juda juda katta. Ha, bugun sotilib ketadi bular. Bugun xudo xolasa Bugun mana sotilib ketadi. nasib qilgan odamga mana sotiladi. Mana bir qator mana ko'raverasizlar. Bitta yurgizaylikchi orqasidan ko'raylik videoda oxirida mana ko'rib olishsin mana hammalar. Yurishlar zo'r. Bular olishaveradi. Bir qator ko'raverasizlar mana. Qornini qarang. Ha. Telefon qilishadi, yana o'tib berasiz xayrga, sunnatiga. Faqat bir joyga olgan odam. Bir joyga bo'ldi gap yo'q. Agar tanlab Hurmat- olsa plyus minusi bor. Abrorbek. Tanlab olsa plyus Plyus minusi minusi bor. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, video yoqqan bo'lsa, laykni bosib qo'yinglar shu yerga. O'tkazgan vaqtlaringga rozi bo'lasizlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.